Yo, what's up, negrlar, nima gap? Bugungi videomizda biz sizlar bilan Minecraft 1.21 versiyasida serialimizning 4-qismini olamiz, onasini emsin. Videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Biz bugungi videomizda full armor, ya'ni full kiyinamiz, temirli. Buning uchun biz o'zimizning shaxtamizga tushamiz va jirkalar bilan temir topishga harakat qilib ko'ramiz. Video boshlanishidan oldin like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Xo'p, man jonim вообще kam. Endi biz birinchi to'ldirish uchun, you what the fuck, yana ekan. Buni to'ldirish uchun nima qilamiz? Buni to'ldirish uchun bizga nima kerak? Bizga birinchi bo'lib, xo'p, ovqat kerak. Ovqat qanday qilib olishimizni hozir men sizlarga o'rgataman. What the fuck? Necha 4-qism bo'ldi уже, hali ham bitta kiyimimiz yo'q bechora bizani. Shuning uchun ketdik, ovqat ham kerak bizga. Olmamiz bor ekan, yeb olamiz. Yo, what the fuck? Yo. Xo'p, endi bizga bitta нормальный Çok kerak onasini emsin. Yo, what the fuck? Oh, first. Yo, what the fuck? Kech ham bo'lib qopti. Quyosh ham botyapti. Naqadar chiroyli. Endi bizga nima kerak? Yo, what the fuck? Hozir biz o'lib qolsak nima bo'ladi bilasizlarmi? Hech narsa bo'lmaydi. Chunki men gamer yo'q qo'yganman. Va nihoyat, yo, what the fuck? Yo, bro, what the fuck? What's up, gamerlar, короче, uxlaymiz. Yo, what's up, negrlar, короче, bugungi videomizda biz sizlar bilan onasini emsin, shunchalik ham qotadimi bu Minecraftda? Endi biz jonimizni va qornimizni to'ydirib oldik. Endi biz to'g'ri shaxtaga qarab ketsak bo'ladi. Hop, ketdi, stop. Bizda fakel yo'q-ku. Ko'mir bormi? Bitta ekan. Mayli, bittasidan yasa bo'ladi atak. Yo'q, biz bundan yasab olaylik. Yo, bu ko'mir emas ekan. Biz boshladik unda ko'mir kerak bizga. Ko'mir topamiz onasini biz. Anchadan beri hech narsa topa olmayapman. Короче, stop. Короче, biz bu yerga bormaymiz onasini biz. Narsa ham yo'q. U nas. Bu yerga boramiz. Yo, what the fuck? No. No way. Qanaqadir bitta g'or topishimiz kerak bizga. No way, bu yerda daryo bor ekan. Daryo, what the fuck? O'sha qochsam onang. Короче, menga farq emas, sizdan qazib ketaman onasini emsin. Chiqsa chiqdi do'stlar. Bugun full temir kiyinamiz, men sizlarga javob beraman. Boshlaymiz qazish. Yo, what's up deganlar. Endi ba'zi pastga tavakkal qazib ketamiz endi mana shunaqa qilib. Kirka ham sinar ekan, bugun, what the pastga qazib ketamiz. Yo, what the fuck, lo, yo. Nimalar bor ekan bu yerda? Yo. Yo, yo, what the fuck? Va nihoyat biz topdik-da, onasini emsin. Sinib qoldi. What the fuck? Yo, what's up? Ko'mir topdik biz. Ha, nega versak olmaz, zabal qilib versak kerak emas. Yo, what the fuck, 12 ta yasab yubordim. Endi biz nastroykaga kirib, onasini emsin yozamiz. Dynamite yozib qo'yamiz. Fast fancy qilib qo'yamiz. Yo, what the fuck, hammasini olishimiz kerak biz endi. Xo'p, bizga versak kerak bo'ladi. Versak olamiz. Kirka. Va stop, pechka ham kerak bo'ladi bizga. Bitta chest ham yasab olamiz. Chest onasini emsin. Chesting bormi deydi-yu. What the fuck, buncha qotadi onasini emsin bu haromxo'r deydi. Do'stlar, videodagi so'kishlar uchun uzr so'rayman. Yo, bro. Qancha qazish kerak yana? Yo, boshladik, давай, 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 uncha ko'p ekan, bu ham. Do'stlar, video qotyapti. Video emas, o'yin qotyapti do'stlar, uzr so'rayman. Man onasini emsin bu texture packmi bilmayman, o'zidan qotyaptimi bilmayman, nimadir qotyapti. Do'stlar, aytgancha bitta narsa aytib o'tishim kerak. Mana onasini emsin, mana resource pack zo'r ekan deydi. Короче, biza qazishni boshlaymiz. Yo, what the heck? Temir chiqdi va nihoyat temir. Yo, what the fuck? Yo, what? To'rtta bo'ldi. Yo, qancha? Yo, bir omadim keldi. Yo, what the fuck? Manimcha bo'ldi. Yo, yana bor ekan. O, yana bor ekan. Ha, yana bor ekan. Ah, bo'ldi, tugadi. Voy. Ah, yana bor ekan. Voy, bo'ldi manimcha, bo'ldi. Xo'p, endi bizda 14 ta bor, bu yetmaydi deb o'ylayman. Yana qaziymiz onasini emsin. Chiqib qolsa kerak. Qazaveramiz. Ketdik onasini emsin. Ketdi. Полный qaziymiz, полный. Yo'q, mana bunda yana loy bor ekan, loy, loy, loy. Loy bor degani bu almaz bor degani adashmasam. Какой алмаз? Ah. Boshqa narsa ekanmi? Yo'q. Mayli, olamiz. Redstone nima bu? Ha, bu boshqa narsa ekan. Raw coppermi nima? Shunaqa degan narsa ekan. Mayli, olamiz. Juda ko'p ekanmi? What the? Mas temir mashincha tushgan to'g'rimi? Xo'p, endi biz bazaga qaytamiz endi. Nima deysizlar endi? Yoki дальше qaziymizmikin? Yetadimi o'zi? Yetmaydi deb o'ylayman. Manimcha yetmasa kerak. 14 ta kam manimcha. Дальше qaziymiz, давай do'stlar. Hozir mana bu narsalarni olib olay, onasini emsinni. Xo'p, garchi men bularni почти olib bo'ldim. Onasini emsin, bular nima menga kerak? Mayli, chiqib qolar, yo'q-u, qani. Manimcha 14 ta kamlik qiladi do'stlar. Pastga дальше qazib ketaveramiz. Yo, what the fuck? Yana chiqdi. Yo, o'zi borib bitta chiqsa вообще ko'p chiqarganda. What the fuck? Ha, bo'ldi. What? Qaziymiz. Voy, yana chiqdi. Vo, блин. Bo'ldi, bu yoqda boshqa yo'q. Mana bu yoqda yana bor ekan. What the fuck? Yo'qsa хуйня. Aha, bo'ldi, endi biz uyga qaytamiz. What the fuck? Kecham bo'lib ketibdi. Uyga qanaqa qilib boramiz biz? Uyimiz qayerda edi? Ha, naryoqda edi. Oh, kecham bo'lib ketibdi. Do'stlar, уже 6, yo'q, 7-kun, уже do'stlar, 7-kun. What the fuck? Shoot out. Voy, uyim eshigi ochiq qolibdi. Salom alaykum, bu mening uyim. Salom alaykum, bu mening uyim ko'rsatuvi deydi. Bu mening uyim ko'rsatuvi. Bugungi videoda biz 24 ta anaqa topdik. Ya'ni 24 ta mana bunaqa topdik. Hop, bizda yana bitta pechka bor, yana bitta verstak bor, yana bitta sandiq bor onasini emsin. Yana bitta bor ekan sandiq. Давай eritamiz biz. U 2 stakdan ko'p olman mana buni raw copperdan. Xo'p, bizda yana nima bor? Coal bor. Yo, what the fuck? Bugungi videomizda biz fully full armor qilamiz. Xo'p, mana pishguncha biz nima qurib turamiz? Biz ertalab bo'ldi. Xo'p, hozir 6-kun ekan do'stlar, 6-kun, what the fuck. Xo'p, do'stlar, kommentariyaga o'z fikringizni yozib qoldiringlar. What the fuck. Endi keyingi videoda biz nima quramiz? Keyingi videoda biz mana shu yerga nima quramiz? Ferma quramiz. Yo, what the fuck ideya. O'rgimchak odam deydi. Короче. Hop, стоп. 5 tasi pishibdi, уже 5 tasini olamiz va maza qilamiz deydi. 5 taga nima beradi? Hop, bizga 5 taga flint and steel. Men oldingi videoda mana bunaqa shield yasavdim. Кирка. Кирка bor ekan, hozir biz birinchi bo'lib bizni 6 ta 7 ta. Bizga anavi kerak, to'xtanglar. Стоп deydi. Кирка keyinchalik olamiz. Hozir biz ana undan olishimiz kerak. Bo'ldi, endi yetadi. Mana bundan olamiz. 1 2 3 kiyib olamiz. U qanaqa yarashib turishini qaranglar menga buni. Короче, endi yana yig'amiz. Hozir hali oho qanchaga yetadi mana ham. Shaxta bu onasini ham, bu shaxt вообще omadsiz ekanda. Hop, bugungi videomizda endi bu yoqqa hech nima qurmaymiz, chunki ikkinchi qavat просто ga qurilgan. А так mana bunaqa nimadir qurib olsak ham bo'ladi. Yo'q, kerak emas. Xunuk turadi наоборот. Do'stlar, tomog'im og'riyapti, onasini ham e'tibor bermaysizlar. Voy, bile, burnim ham yutyapti ekan. Hozircha кирка ham kerak emas bizga. Mana buni yasab olamiz onasini ham sekin. Bitta, ikkita, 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 давай, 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 давай. Do'stlar, video ham cho'zilib ketdi, hozir стоп qilib turaman, hozir to'xtanglar. Стоп qilib turaylik. Hop, do'stlar, ungacha mana bu daraxt olib turamiz, odam zerikdi, daraxt yig'aylik. Do'stlar, kommentariyga yozib qoldiringlar, keyingi videoda qanaqa uy yoki qanaqadir struktura qurishimni. Yo, what the fuck? Kommentariyga o'z challenge'larni yozib qoldiringlar. Yo, what the fuck? Почти biza full kiyindik. Hozir endi bizga yana bitta kerak bo'ladi. Hozir ikkita bo'libdi, уже nechtaga yetadi endi bizga? Hop, стоп. Do'stlar, yana nimadir yetarmikin? Ortib qolsa zo'r bo'lardi devori. Кирка yoki топор mi yasab olgan bo'lardim. Уже 6-kun bu do'stlar. Voy, nima? 7 mingmi? Shunchalik 7 talikmi? Shorti. Ha, bo'ldi, 7 talik ekan. Стоп, bo'ldi do'stlar. Endi biz full kiyindik. Yo, bro, zo'r turibdi lekin. What the fuck? Hammaga xayr, sizlar bilan men Jigo bo'ldim. Bugungi videomizda biz sizlar bilan full armor kiyindik. What the fuck? Videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Yo, what's up?